Assalomu alaykum, matematika darslari kanalining kuzatuvchilari. Bugun biz sizlar bilan geometriyadan 17-chi darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz uchburchakka tashqi chizilgan aylana. Demak, uchburchakka tashqi chizilgan aylananing markazi. Uchburchakka tashqi chizilgan aylananing markazi uchburchakning o'rta perpendikulyarlari kesişken noktasında joylashgan bo'ladi. Mana bular hammasi o'rta perpendikulyarlar. Tomonlarini teng ikkiga bo'ladi. Perpendiküler. Perpendiküler ve tamam diye ince bölüyorum. Demek bana şu üç burçakke yani ABS üç burçakke taşka çizilgen ailenenin merkezi yiyken. O işin merkezden ailene geçe bulgen masafe radius ile. Bu o işin ailenenin radius. Yine de ihtiyari üç burçakke taşqi chizilgan aylananing radiusi nimaga teng deb sharh qilamiz. Xo'p, uchburchakning tomonlari berilyapti. A tomon, B tomon, mana bu C tomon. Bu o'sha aylananing markazi va markazdan bungacha bo'lgan masofa radius ekan. Radius topish formulasi R teng A ko'paytirilgan B ko'paytirilgan C taqsim 4 ko'paytirilgan S bu uchburchakning yuzi. Uchala tomoni berilgan bo'lsa, demak, unga tashqi chizilgan aylananing radiusini topish formulasi ekan uchburchakka. Keyingi formulamiz. Uchburchakning tomoni va qarshisidagi burchagi va qarshisidagi burchagi berilgan bo'lsa, unga tashqi chizilgan aylana radiusini topish formulasi quyidagicha bo'ladi. Ya'ni A taqsim sinus alfamiz teng bo'lyapti 2ta radiusga. Demak, radiusimiz teng ekan A taqsim 2 sinus alfaga. Yoki radiusimiz teng ekan B taqsim 2 sinus betaga. Xo'p, yoki radiusimiz teng ekan S taqsim 2 sinus gammaga teng bo'ladi ekan. Bu burchak va tomon va qarshisidagi burchak berilgan bo'lsa. To'rtinchisi endi. To'rtinchisi. Teng yonli uchburchakka tashqi chizilgan aylana radiusini topish. Teng yonli uchburchakka radiusini topish. Xo'sh, aylantiramiz hozir. Teng yonli uchburchak bo'lamiz. Bunu aylantirishimiz kerak ekan. Bundan ko'ra o'zimiz chizib qo'yilgan boshqa. Demak, teng yonli uchburchakka aylanani tashqi chizamiz. Teng yonli uchburchak hosil bo'ldi. Yon tomonlari A'ga teng, asosi B'ga teng bo'lsin. Xo'p. Demak, aylananing markazi asosga tushirilgan balandlikda yotadi. Mana shu yerda bo'lsin. Aylananing markazi. Demak,
Markazdan aylanagacha bo'lgan masofa bo'lmas, hozir radius bo'ladi. Bu radiusiga. Pifagor teoremasini qo'llasak bo'ladi. Buning uchun qanday qo'llaymiz? Balandlik agar qashga teng bo'lsa, bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofa ham radiusga teng bo'libdi. Xo'p, mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofa qash minusdan radiusga teng ekan. Balandligimiz asos teng ekan bo'ladi. Tasini ikiga teng, ya'ni Pifagor teoremasi. H minusdan radiusning kvadrati plus b kvadrat taqsim 4 teng radiusning kvadratiga teng. Shu formuladan foydalansak bo'ladi. Yoki xolis olib chiqadigan bo'lsak, h ning kvadrati plusdan b kvadrat taqsim 4 teng 2 h ko'paytirilgan radius formulasidan ham foydalansak bo'ladi ekan. Bu teng yoyiluvchi burchakka tashqi chizilgan aylana radiusini topish formulasi. Pifagor teoremasini yozib qo'yaylik bu yerga. H kvadrat plusdan b kvadrat taqsim 4 teng a ning kvadratiga. Endi 5-si. Teng yoyiluvni ko'rgan to'g'ri burchakli uchburchakka. Doğru burçaklı üçburçakka taşka çizilgen aylananın radiusu hipotenuzanın yarmiga teng. Hipotenuzanın yarmiga teng. Ve hipotenuzanın ortası yatadı markamız. Aylananın markası. Katetlar A bilan B gipotenuzani S demak radiusimiz S taqsim 2 ga teng bo'ladi ekan. Oltinchisi muntazam uchburchak. Muntazam uchburchakka tashqi chizilgan aylananing radiusini topish formulasini hozir keltirib chiqaramiz. Bizda bo'yicha formula bor. Qarshisidagi burchak 60 gradus bo'ladigan bo'lsa radiusimiz a taqsim 2 sin solfaga teng bo'ladi. Mana shuni keltirib chiqaramiz. Radius teng a taqsim 2 ko'paytirilgan sin 60 gradusda uzasi 3 taqsim 2 ekan. Natijamiz a taqsim uzasi 3 teng ekan. Agar muntazam uchburchakning balandligi berilgan bo'lsa, radiusimiz 2h taqsim 3 ga teng bo'ladi. Yoki mediana berilgan bo'lsa, 2 ta mediana taqsim 3 ga teng bo'ladi. Yoki biz sektrisda berilgan bo'lsa, 2 ta yal taqsim 3 ga teng bo'ladi ekan. Tashqi chizilgan aylananing radiuslari bular hammasi. Endi uchburchakka tashqi va ichki chizilgan aylana markazlari orasidagi masofani topish formulasini ko'ramiz. Xo'p, demak, mana bu ichki chizilgan aylananing markazi. U bir nuqta bo'lsin. Bu esa tashqi chizilgan aylananing markazi. Bu ikki nuqta bo'lsin. Bu esa tashqi chizilgan aylananing radiusi r. Bu esa ichki chizilgan aylananing radiusi kichkina r. Endi ular orasidagi masofa. Ya'ni u 1, u 2 masofa d deb qo'yaylik shuni. D teng yildiz osti r kvadrat minus 2 r kichkina r formulasidan foydalanib topamiz ekan. Bu uchburchakka ichki va tashqi chizilgan aylana markazlari orasidagi masofani topish formulasi ekan. Esdan chiqarmasligimiz kerak. Xo'p. 8-chi qoidamiz. Xo'p, endi markazi, ya'ni uchburchakka tashqi chizilgan aylananing markazi qayerda joylashuvini topish. Agar berilgan uchburchagimiz o'tmas burchakli bo'lsa, uchburchak berilgan bo'lsa, unga tashqi chizilgan aylananing markazi
burçak taşkarısı da yatar. Tutmaz burçak, üç burçak. Demek ki bana şöyle önemli merkezi, üç burçak taşkarısı var. Radius. Yani merkezimiz de bir tane şurada da burada. Biz radius. Şimdi ötkür burçaklıyı bulsa. Ötkör burçaklı üç burçak. Ötkür burçaklı üç burçak birliğin bulsa. Ünge taşkısı gelinen merkezi üç burçak içi de yok. Ötkür burçak. Ama aslında ötkür 90 gradında küçük bulgen burçaklar. Üç burçak içi de yok adıyken. Eğer bizge doğru burçakla üç burçak verilgen bulsa. Doğru burçakla üç burçak sızdık hazır bitti ama. Kesin olaylık. Doğru burçak, üç burçak verilgen bulsa bunge taşkısını aynen merkez hipotenüzanın ortası yatar. Yani hipotenüzanın yarımı getiğin buladı. Şunlarla doğru burçak, üç burçak ve taşkısını aynen merkez demek hipotenüzada de yatar. Yani hipotenüzanın ortası yatar deyken. Hop, eğer özümüz için ağır bulgen bulsa barışa gerek var. Hata ve kemçilikler için olduğundan uzun soruyemez. Hop, bu mevzuga doir testlerimizni Telegram kanalımızga joylaymiz va testlarning yechimlarini ham birozdan so'ng Telegram va YouTube kanallarimizga joylab boramiz. Loyihamiz mutlaqo bepul. Loyihamizga do'stlaringizni, yaqinlaringizni taklif qilishingiz mumkin. Barchaga e'tiborlaringiz uchun rahmat.